Assalomu alaykum aziz kanalimiz obunachilari va bizning videolarimizni kuzatib borayotgan aziz muxlislar. Dunyo oshxonasi YouTube kanalimizga xush kelibsiz. Bugun sizlar bilan tandirda qovoq somsa pishiramiz. Bu somsa oddiy xamirdan qilinadi. Bizga kerak bo'ladigan masalliqlar: xamiriga 2 kg un, 100 g o'simlik yog'i, 2 dona tuxum, 1 osh qoshig'ida tuz va suv kerak bo'ladi. Qovoqli qiymasi uchun 3 kg qovoq, 500 g piyoz, tabga ko'ra tuz, zira, achchiq qalampir va 100 g o'simlik yog'i kerak bo'ladi. Qovoqni mayin kubik shaklida to'g'rash, qirg'ichdan o'tkazish yoki mana bunday chopqi bilan mayin qilib chopib olamiz. Piyozni mayin kubik shaklida to'g'raymiz. Tayyor bo'lgan qovoqning ustiga qo'shamiz. Tabga ko'ra tuz, zira, o'simlik yog'i qo'yamiz. Masalliqlarni yaxshilab aralashtiramiz. Kilogram oliy navli bug'doy uniga yog' tuxum solib, tuzli suvda unchalik qattiq bo'lmagan xamir qoramiz. Xamirni yoyishga qulay bo'ladigan qilib 2 yoki 3 ta zivalaga bo'lamiz. 10-15 daqiqa dam beramiz. Ana endi xamirni yoyishni boshlaymiz. Yoyilgan xamirimiz mana shunday qalinlikda bo'lishi kerak. Mana shunday kattalikda jildlar kesib olamiz. Ana endi tayyorlab qo'yilgan qovoqli qiymadan solib, mana shunday qilib somsalar tugib olamiz. Hammasini shunday qilib tugib olamiz. Tandirga o't yoqamiz. Tandir
kandır tayyor bo'lguncha Alloh bergan chiroyli manzaradan bahramand bo'lamiz. Ana tandır kızıp akarıp tayyor bo'ldi. Birma bir somsalarını tandırga yopamız. Tandırning og'zini yopib 5-6 daqiqa kutamiz. Mana somsalar tayyor. Tandirdan uzib o'simlik yog'i sotamiz. Bu somsani Buxoro Samarqand tomonlarida bichak deb ataladi. Mana oddiy, mazali, chiroyli somsa yoki bichak tayyor. Dasturxonga tortamiz. Tayyorlab ko'ring, hammaga yoqadi deb o'ylayman. Hammaga yoqimli ishtaha. E'tiboringiz uchun rahmat. Kanalimizga obuna bo'lmagan bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Fikr va mulohazalaringiz bo'lsa, kommentariyda qoldiring. Allohning panohida bo'ling. O'zingizni asrang. Salomat bo'ling.